ya'ni biz mo'minlarni mana toatlarda bir birimizga yordam berishimiz kerak masiyatlarni tarqalishimizda bir birimizga yordam berishimiz kerak chunki boshqa oyatda keladi o'zi mana shu moyda surasida keladi vala taavan gunohda tajavuzkorlikda bir biringlarga yordam bermanglar degan mana bu oyat nihoyatda katta bob bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alamin valaykum ohi va ala va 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 sohbihi ajmain assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh ramazon suhbatlaridan bo'laegan darsimizni davom ettiramiz hop mana ramazon suhbatlaridan bugungi darsimiz o'n beshinchi dars inshaalloh alloh taolo o'zi darslarimizni davomli va manfaatli qilgan bo'lsin ho bugungi mavzuyimizni moyda ma surasini ikkinchi oyatiga asosladik mana bu oyatda alal birri va taqva yaxshilikda va hamda taqvoda bir biringlarga yordam beringlar degan oyat mana bu oyat nihoyatda katta bir oyatlardan mana bu oyatda ulamolar katta bir boblarni olgan albatta taqvoda yaxshilikda inson bir biriga yordam berishlik mana o'tgan safargi darslarimizga e'tibor beradigan bo'lsak biz faqat taskiyatu nafs haqidagi mavzularda gaplashib kelyapmiz ya'ni nima uchun endi bu mavzularda gaplashyapmiz ya'ni inson o'zini poklash haqidagi mavzular masalan birovni orqasidan kavlamaslik birovni gapirmaslik faqat o'ziga e'tibor berishlik mana bu mavzularda gaplashib kelyapmiz chunki oyatda alloh taolo qod afla tazakka o'zini poklagan inson najot topdi degan yoki mana vashamsi mana surasida ham keladi ko'pchiligimiz yodlaganmiz qod zakkaha va o'zini kir qilgan ya'ni bu degani o'zini gunoh masiyatlar bilan bulg'agan odam u bo'ldi u nima bo'ladi umidi puchga chiqadi dassaha degani mana shu ya'ni u jahannamga ketib qoladi na demak o'zini poklagan odam u najot topdi endi mana shu oyatlarga biz quloq solgan holatimizda va hamda mana bugungi mavzuyimiz xuddi ana shu boshidagi darslarimizga bog'liqli yeri borki va demak yaxshilikda taqvoda bir biringlarga yordam beringlar albatta biz bir birimizga yordam ulashgan holatimizda mana shu darslarimizni qilyapmiz mana oldingi darslarimizda ixlos tavba sabr haqida aytgan bo'ldik mana bu holat mana birri va taqva bobidan bu ham ya'ni yaxshilikda taqvoga bir birimizni undash bobidan mandalla ala kafaili degan rasululloh kim bir yaxshilikka boshqa bir insonni yo'llab qo'ysa u inson ham xuddi ana shu yaxshilikni qilgandey bo'lib turaveradi inshaalloh ajr olib turaveradi masalan sabr haqida ixlos haqida tavba haqida bir qator tushunchalar berdik ko'pchiligimiz eshitganmiz bilamiz zero bu narsada nima bor albatta bu narsada bir qator faqat eslatmalar bor xolos fa inna xoloseslating zero eslatishlik mo'minlarga manfaat beradi degan va yana shu bilan birga oldingi darslarimizda iymon haqida gaplashdik ilm haqida gaplashdik sidiq haqida mujahida ya'ni inson o'zi bilan kurash olib borishligi ya'ni buni jihadu nafs deb aytiladi mana shu haqida gaplashdik xavf umid haqida allohga muhabbat qilishlik haqida gaplashgan bo'ldik ya'ni muhim bo'lgan mavzularda gaplashib o'tyapmiz duo haqida gaplashdik tafakkur haqida gaplashdik ya'ni inson o'zi tafakkur qilishi kerak boshqani tafakkur qildirmaydiku va shukur haqida gaplashgan bo'ldik ramazon oydagi mana shu ya'ni ibodatlarda albatta o'zini vaqtida qilishlikka taalluqli bo'lgan ya'ni shoshilishlik shoshilmaslik mavzulari haqida ya'ni buni nima deb aytdik ataanni ataani alloh shoshilmaslik alloh tarafidan shoshilishlik ya'ni shoshqaloqlik shayton tarafidan mana shular haqida qur'on haqida gaplashdik birodarchilik haqida va hamda zikr haqlarida gaplashgan bo'ldik demak mana shuncha narsaga undashligimiz mana shuncha narsa haqida albatta bir birimizga eslatmalar olib borishligimiz mana bu taavanu alal birri va taqva yaxshilik va taqvoda bir biringlarga yordam beringlar degan olloh subhanava taoloni moyda surasini ikkinchi oyatiga tushadi albatta mana bu taqvoda va hamda yaxshilikda bir birimizga yordam berishlik bobidan ya'ni alloh taolo mana bu oyatda nimani o'zi aslida bizga buyuryapti ya'ni biz mo'minlarni mana toatlarda bir birimizga yordam berishimiz kerak masiyatlarni tark qilishimizda bir birimizga yordam berishimiz kerak chunki boshqa oyatda keladida o'zi mana shu moyda surasida keladi vala taavanu alal ismi gunohda tajavuzkorlikda bir biringlarga yordam bermanglar degan mana bu oyat nihoyatda katta bob nihoyatda katta jumlalarni o'z ichiga oladi mana val asr surasini e'tibor beraylik val asr surasida alloh taolo aytadiki asrga qasam inson albatta ziyonda illo iymon keltirgan kishilar solih amal qilgan kishilar haq haqqa bir birini tavsiya qilib sabrga bir birini undaganlar ular mustasno demak mana bu oyatda bir birini haqqa undab bir birini sabrga undash bor mana bu narsalar bizga muhim bo'lgan narsalar hop imom shofiy rahimll aytadiki albatta insonlar yoki aksar insonlar mana bu surani tadabbur qilishlikdan g'aflatda tadabbur qilmaydi tushunmaydi mana bu surani ko'pchilik inson g'aflatda va hamda mana uch asos kitobida ham biz o'tib ketdik imom shofiy rohimaullohni so'zlarini muhammad ibn abduvahib rohimaulloh keltirgan agar mana bu surani mana bu surani ya'ni mana shu val asr surasini olloh taolo ya'ni faqat xalqiga shu surani tushirganda boshqa qur'on nozil bo'lmaganda boshqa suralar nozil bo'lmasa faqat mana shu val asr surasi nozil bo'lsa ikki qator sura xolos ikki qatorgina xolos mana shu sura nozil bo'lganda albatta insonlarga kifoya qilardi degan nima uchun deb aytiladigan bo'lsa chunki insonlarni holatini bu sura o'z ichiga olgan deydi alloh taolo insonlarni hammasini ziyonda ekanligini xabarini berdi iymon keltirib solih amal qilgan sabr qilib qolgan odamlar ularni yutuqqa erishligini xabarini berib qo'ydi demak mana bu sura katta bo'lgan suralardan ho buni misollaridan hozir misol uchun alal al birri va taqva deb turib oyatda aytyapmiz yaxshilikda masalan bir biringlarga yordam beringlar ho'p nimada yordam berishimiz kerak masalan yana oyatni o'qidik vala alal gunohda tajovuzda bir biringlarga yordam bermanglar masalan haligi shu shayton nihoyatda gij g'ijlaydigan narsalardan bir g'iybat ochilib qolsa shunday shayton nima qiladi g'iybatni ochib ochib tashlaveadi masalan bir inson aytadida bu birodarda manaqa bora desa ha shunaqa deydi qo'shilib gapirib ketaveradi narigi sherikga e bu g'iybat deb turib to'xtamaydi bu g'iybat deb to'xtamaydida qo'shilib gapirib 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 ketaveradi masalan bu albatta shaytondan bu inson tavba qilish kerak mana bu g'iybat bobidan bo'ladi albatta mana bu holatda bu tavbani shartlari uchta bo'ladi mana shu holatda nima qilish kerak bo'ladi shu qilgan gunohini tark qilish kerak bu birinchisi qaytib qilmayman deyish kerak mana bu ikkinchisi shu qilganiga afsus nadomat qilish kerak bu uchinchisi bo'ladi endi mana bu g'iybat ba'zi ulamolar uh, uh, aytadi u birodarni haqqi borib halollik so'rab qo'yish kerak degan ba'zi ulamolar yo'q istig'for aytib qo'ysa bo'ladi degan istig'for aytib qo'ysa ham bo'ladi albatta agar qulog'iga yetib bormagan bo'lsa deydi qulog'iga yetib borgan bo'lsa masalan siz u birodar haqida gapirganingiz unda borib halollik so'rab qo'yishingiz kerak bo'ladi demak mana bu gunohda tajovuzda bir biriga yordam berish bobida nima uchun chunki birodarchilik o'rtasi uziladi mana shunga o'xshagan holatlar bo'ladi endi yaxshilikda bir biriga yordam berish bobidan ya'ni albatta hozir ikkalasini ham gapirishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha ya'ni yaxshilikda bir biriga yordam berish bobidan masalan nimada yaxshilik bo'lishi mumkin masalan bir inson boshqa bir birodariga chiroyli maslahat beradi narigi birodar shu maslahatiga amal qiladi ya'ni xolis maslahat berish mana bu nihoyatda chiroyli bo'lgan mavzulardan yoki bo'lmasa mana g'iybatdan to'xtatib taqvoga undaydi mana bu ham shu bobidan ya'ni gunohni tashlash bobidan bobidan bo'ladi hop yana shu bilan birgalikda mana pul taraflama yordam bo'lsin yoki bo'lmasa kuch taraflama yordam bo'lsin mana bunga yoki masalan bir insonni uyida ish chiqib qoladi borib kuchingiz bilan yordam berib beribyuborasiz yoki bir uydan boshqa bir uyga masalan ko'chish holatlari bo'ladi mana shu holatlarda yordam berasiz yoki hashar holatlari bo'ladi mana shu holatlarda yordam berasiz mana bular hammasi alal birri va taqvo bobidan mana bular hammasi yoki masalan bir birodaringiz yuring masjidga borib namoz o'qiymiz yoki bo'lmasa ertaga payshanbaga masalan nafl ro'zalar bo'lsada ertaga payshanba kan ro'za tutaylik deysiz ramazon oylaridan tashqarida lekin hozir ramazon oyidamiz albatta ramazonga undab mana ramazon oyida zakatul fitr bor mana shu zakatul fitrlarni bir qator berishlikka undaladi yoki bo'lmasa mana ramazon oyida haligi iftorlikni ochayotgan paytda va uruq sabatal ba inshaalloh mana shu duolar bor mana shu duolarni aytishlikka undaladi mana bular har bittasi eslatma bobidan mana bu har bittasi nimaga kiradi tavanu ai va taqvoga kiradi demak shu taqvoda Uh, ya'ni yaxshilikda taqvoda bir biringlarga yordam beringlar degan boda va yana mana ba'zi bir hadislarda keladi alayh bo'lgan hadislarda man fi fi g'oza g'oza va ahli bi kimda kim allohni yo'lida bir g'oziydi ya'ni bir mujohid bo'lgan odam jihozlasa o'zi ham g'azot qilgan bo'ladi deb turib aytilgan ya'ni bu nima degani bu degani masalan bir inson bor alloh taoloni yo'lida jihod qilib yuradi siz mana shu insonga ya'ni jihoz jihozlaysiz masalan unga tegishli bo'lgan haligi qurol yarog'i bo'lsin kiyim kechagi bo'lsin olib berasiz siz mana shu holatda ana shu inson bilan jihod qilgandek bir xil ajrada bo'lasiz inshaalloh bu Bo bitta holat yana hadis davomida kelyaptiki kimda kim bir inson jihodga ke chiqib ketsa ana shuni ahlida yaxshilik bilan o'rinbosar bo'lib qolsa ba'zi hadislarda u ayol nima bo'ladi o'zini onasidek bo'ladi ya'ni masalan uh, bitta odam masalan sherigigiz jihodga ke chiqib ketdi jihodga chiqib ketavdi siz ana o'sha jihodga ke chiqib ketgan odamni oilasida nima bo'lasiz o'rinbosar bo'lib qolasiz ya'ni yemog'ini ichmog'ini qo'ldan kelgancha qilib berasiz qaraysiz u inson ya'ni mujohidni oilasi qolgan insonlarga onani o'rniday bo'ladi degan yani. hadislarda mana shunday keladi hadislarda mana shunday kelgan demak e, mana shunga o'xshagan holatlarda kim mana shunday qiladigan bo'lsa u nima qilgan g'azot qilgan bo'ladi jihod qilgan bo'ladi deb turib hadislarda aytilgan yani. ho'p yana boshqa bir ba'zi bir hadislarda shunga o'xshagan mana e, hadislar ham keladiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzayl qabilasidan banu liyonga bir guruhlarni jo'natayotgan paytda aytadiki baif min kulli rajulayni ahaduhuma wal ajru baynahuma har bitta ikkita kishidan bittasi ketsin ajr o'rtada bo'ladi degan ya'ni masalan o'nta kishi bo'lsa hozir mana shu yerda ya'ni bitta nima bo'lyapti bir qabilaga qarshi jihodga ketilyapti mana shu holatda bitta qabilaga qarshi jihodga ketilayotgan holatida rasululloh aytyaptilarki ya'ni mana shu hozir banu masalan huzayl qabilasidan banu lihyonga bir guruh borsin ya'ni har bitta ikkita kishidan bitta shu har bitta ikkita kishidan bir kishi borsin degan masalan o'nta kishidan bo'lsa shu o'nta kishidan beshtasi borsin qolgan ajr bularni qolgan sheriklariga ham bo'laveradi ya'ni bu masalan bitta guruh bo'ladi keyin qolgani yordamchi bo'lib turadida ya'ni buni ba'zilar tushunadi albatta masalan haligi birinchi saf ikkinchi saf deydigan holatlar bo'ladi albatta mana shu insonlar ya'ni ajrda inshaalloh sherik bo'ladi mana bu boblarni hammasi tavanu alal birri va taqva bobidan inshaalloh e, ya'ni mana bu haqida masalan eslatma bo'ladigan narsalar albatta nihoyatda ko'p lekin mana shu yerga inshaalloh cheklanamiz allohu alam